Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Demak do'stlar, ushbu video rolik ekstreni darajada chiqyapti. Tezda video qilyapti chunki juda ham ko'p savollar. Matiz avtomobilni qachon o'ynaysizlar? Qachon yutib olamiz? Va hokazo, va hokazo degan gaplar juda ham ko'p. Do'stlar, hozir agar ko'pchiliklarda xabaringlar bo'lsa, sherlar jangi degan katta bir proyekt boshlayapmiz. Shu proyekt bilan o'ramiz. Xudo xohlasa tez kunlarda chiqib qoladi. Kutinglar. Demak, Matiz avtomobilini prime translyatsiyada qachon va qanday o'ynaladi degan savolga sizlarga hozir javob bermoqchiman. Demak, 5-chislo kuni, mana shu kelatgan 5-kuni, 3 kundan keyin Matiz egasini aniqlaymiz. Agar siz hozir mana shu kirib kanalimga, mana kanalimga berga, kanalimga kirib İkinci kanalımı ötüp, ikinci kanalını tep bastı. Kanalı degen joy bu. Uşa kanalı degen tugmaçaga bosup, hammama obuna bögen sponsorlarga obuna bögen çıksayla, en okurgi videosiga Hachu Matiz deb telefon rakamilerde yozup çıksayla, üç gündan keyin, balkim siz uşbu Matiz'de egasi bölarsız. Agar Matiz'de boşka şahardan, Rossiyani boşka şahardan, yoki vapşete, dünyanın boşka çekkasından yutu olsayız ha, kartayızda pulunu taşa veririz Matiz'de. Tak işte bundan problemi yok dostlar. Demek, çünnilere, mana kanalım kraslı, ikinci kanal götaslı, hama sponsorlarga obunu böp çıkaslı ve en okurgi koyulgan videosiga Hachu Matiz deb telefon rakamları koyup çıksaylar böldü. Şu orkali bizlerde anıkla olamız. Demek, eni sponsorlarga yaman kapım bu, iltimos. Videonu koymay turinglar, mana shu video chiqqandan keyin sizlar videonu koymay turinglar. Agar shu videonu koymasaylar, shu sizlarni kommentariyalarga odamlar yozishadi. Agar video koygan bo'lsanglar, biz prime translyatsiya qilayotgan paytimiz yangi video koygan bo'lsanglar agar, biz sizlarni kanallardan aniqlamaymiz. Demak, boshqa kanalda o'tkazamiz, o'sha boshqa kanaldan aniqlaymiz. Aynen kim yutganligini Matiz avtomobilini. Keyingi etapimiz do'stlar, xudo xohlasa Nexia avtomobili bo'ladi. Unga ham kutinglar, kreativni reklama qilib Nexiani chiqaramiz va uni ham yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Undan keyin do'stlar, 3-chi giveimizni ham boshlaymiz. 3-chi giveimizga hozirgi kunda 17 ta joy uje olib bo'lindi. Yana joylar oz qoldi. Maksimum kamaytirishga harakat qilyapmiz sponsorlarni. Atsiyla shu 40 ta sponsor bo'ladi. Demak, sizning imkoniyatingiz bor. Telefon raqamlarda ekranlarda ko'ryapsizlar. 3-chi give konkursimizga ham qatnashsanglar bo'ladi. Give'ni yaxshi tarafi nimada? Tushuntirib o'taman, qaranglar. Agar sizlar birorta bir bloggerga o'zingizlarning YouTube kanallarida reklamasini bersanglar, blogger sizlarning kanallarda reklama qilib beradi. O'tsa 300 ta yo 500 ta obunachi o'tadi sizlarga. A YouTube giveimizda esa biz hali YouTube giveimizni tugatganimiz yo'q. O'rtasida turibmiz. Uje biz sponsorlarimizga 2,5 mingtami 3 mingtadan obunachi qilib berdik. Hali konkurs oxirgacha kim biladi, balki 5 mingta obunachi bo'ladi. Demak, siz arzimagan pulga 3 mingdan 5 mingtagacha jivoy auditoriyaga ega bo'lasiz. Bizi ko'rib turgan, bizi podeshka qilayotgan podpishiklarimizga ham shu narsani aytib qo'ymoqchimanki, sizlar bu bo'lajak video blogerlarni podeshka qilyapsizlar, obuna bo'lib. Nafaqat sizlar rozigrishda qatnashyapsizlar, bepul rozigrishda, balkim sizlar ularni podeshka qilyapsizlar. Shular ham kelajakda shu bizga o'xshagan, bizdan-da darajasi yuqori bo'lgan blogerlar chiqishiga men ishonaman. Xudo xohlasa hammasini o'zingizlar ko'rib borasizlar. I yana qanday qilib rivojlanishini va nuldan rivojlanishni blogerlarni ko'rib borasizlar. Kimdir agar video blogerlikka qiziqsa. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman do'stlar. TikTok kursimiz chiqdi. TikTok kursini Dior VTF bilan mana yozdik. Kurs juda ham moshni chiqqan. TikTokdan qanday qilib ko'tarilish, qanday qilib qisqa muddatda ichida juda ham ko'p obunachi yig'ish, qanday qilib virusli kontent qilish, virusli videolar chiqarish va hokazo, va hokazo, va hokazo. Bor yo'g'i do'stlar, atigi 1000 rubl kursimizni, shu darslikni narxi. Agar siz shu darslikni sotib olmoqchi bo'lsangiz, ssilkaga shuna sho'ng'aysiz, kommentariyada ham, opisaniyada ham ssilka bo'ladi.
şu online maktabımızı klaslarda hamas avtomatizirim ve mola sotu oluşuyla mümkün. Ha yana cüdeyem köpçilik şu TikTok kursumuzu sotu olmakçı böyle hatta fakat TikTok kursumuz belki bir yerde YouTube kursumuz bor, TikTok kursumuz bor, montaj, video montaj, kompüterde video montaj, telefonda foto montaj. Demek bu kurslarımızda Özbekistan'dan sotu olmakçı bölgen bolla cüdeyem köp. Xudo xohlasa tez kunda Özbekistan'da ham bemalol sotib olishingiz mumkin. Avtomatizirovani bo'ladi hammasi. Shuna qarasizlar, telefondan sotib olasizlar. Hech qanday qiyinchiligi bo'lmaydi. Hammalarga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omadlar hech qachon tark etmasin. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Shuna prosta o'tirdik-ku, ekstrenni video chiqardik. O'ylaymanki, tushunasizlar, poddeshka qilasizlar, like bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar. Tez kunda kutinglar, sherlar jangi. Sherlar sizlarni kutamiz.